Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Bugungi darsimiz o'tgan video darsimizning davomi bo'lmish sifatlar hamda ravishlardir. Ikkinchi qismi uni o'tamiz sizlar bilan. Unda bo'lsa boshladik. Unit 100 fifth comparative 1 cheaper more expensive. Ya'ni bu qiyosiy darajani o'tamiz. Sifat darajalaridagi qiyosiy daraja. Qanday yasaladi desek, ikki xil yo'l bilan yasaladi. Bularni pastda aytadi hozir, aytib o'tirmay hozir. A. Look at these examples. How shall we travel? Shall we drive or go by train? Qarang. Bu misollarga qarang debdi. Biz sayohat qilamizmi? Ya'ni qanday sayohat qilamiz desa, mashinadami yoki poyezd orqalimi? Let's drive it cheaper. Ketdik mashina orqali. Ya'ni haydaymiz ma'nosida u arzonroqdir. Do not go by train. It's more expensive. Ya'ni poyezdda bormang. U juda qimmat. Ya'ni juda qimmat emas, qimmatroq. Mana more bizda qiyosiy daraja, bu yerdagi cheaper ham qiyosiy daraja. Qiyosiy daraja o'zbek tilidagi roq qo'shimchasiga to'g'ri keladi. Qimmatroq, bunisi esa arzonroq. Cheaper and more expensive are comparative. Mana bular qiyosiy daraja ekan. After comparatives you can use then. Ana qiyosiy darajalardan keyin siz then'ni ishlata olasiz. Bir yuzda ko'ramiz hali ham. It's cheaper to drive than go by train. Mana boya kechagi darsimiz testida ham ko'rdik, then kelgan qiyosiy darajada xuddi signal so'z sifatida ma'nosi endi. Poyezdga borishga qaraganda haydash, ya'ni mashinada borish arzonroqdir. Endi bu ham ma'nosi shunaqa. B. Faqat shakli har xil. The comparative forms is air or more. Ya'ni qiyosiy daraja shakl shakllari ear orqali yoki more orqali yasaladi. Bular mana we use ear for short words. Biz mana qisqa so'zlar, ya'ni bitta bo'g'indan iborat bo'lsa sifatimiz. Ear qo'shimchasini qo'shish bilan yasaymiz qiyosiy darajani. Agar so'zimiz ikkita bo'g'in yoki undan ham ko'p bo'lsa, ya'ni kattaroq so'zdan iborat bo'lsa sifatimiz more qo'yiladi. Sifatlarni oldidan xuddi mana yozib qo'ydim. Cheap, cheaper, more serious, fast, faster, more expensive kabi. Mana bunda ikkita serious experience juda katta so'zlar hisoblanadi. Bo'g'ini ham shunga yarasha katta. Bunda ikkita bo'g'in bor. Mana birinchisida esa nechta? 3ta bo'g'in bor. Bunisida esa expensive 4ta bo'g'in deyapti. Shunaqa. We also use ear for two syllables words that end in y. Qarang, biz shuningdek ear'da ikkita bo'g'inli so'zlar uchun ham foydalanamiz. Misol uchun mana lucky, ya'ni mana y bilan tugasa ear, ya'ni y o'rniga i tushadida, y'ni ichidagi i keladida, bu ear bo'ladi. Early, earlier, easy, easier, pretty, prettier. We also use more for adverbs that ends ly. Biz shuningdek more'larni ravishlar uchun ham foydalanamiz ekan. Ya'ni kuchaytirib beraman. More slowly mana ly bilan ravish yasalganda more qo'yildi. More easily, more seriously, more quietly kabi. Spelling uchun 6-chiga qarang. Compare these examples. Qarang. You are older me. Sen menga qarang. Sen menga qaraganda kattaroqsan. You are more patient than me. Sen menga qaraganda ko'proq sabrlisan. Ko'proq roq beradi. Ko'proq. The exam was quite easy. Easier than I expected. Imtihon juda oson, ya'ni sodda bo'ldi. Men kutganimga qaraganda osonroq. Imtihon juda qiyin bo'ldi. Men kutganimga qaraganda qiyinroq. Ma'no bir xil, roq deb beradi. Yasalish har xil. We use both ear or more with some two syllables adjectives. Mana qarang, especially. Biz ikkala, ya'ni ear bilan more da ikkala ikkita bo'g'inli sifatlar uchun ham foydalanishimiz mumkin ekan. Misol. Asosan mana shular bilan albatta clever, narrow, quiet, shallow, simple.
It's too noisy here. Bir yerde de şovkun. Can we go somewhere quieter? Bura tinchroq joyga bora olamiz mi? Yoki mana somewhere more quiet. Quiet o'rniga o'ziga iye qo'shing xohlang. Xohlang more qo'shing. Ikkita bo'lgani sifatda bu. Xato bo'lmaydi. Faqat mana shu bu shartda mana shu 5 tagina fe'l doirasida bo'lishi kerak. Ikkalasi. Agar qolgan hollarda manaqa bir bo'g'inli bo'lsa iye, ko'p bo'g'inli bo'lsa more qo'shaverasiz. Faqat mana 5 tasi qoidadan istisno qiladi. Bular clever akıllı, narrow tor, quiet jim, shallow sayoz, suvlarga nisbatan asosan. Simple oddiy sodda jo'n ma'noni beradi. See, a few adjectives and adverbs have irregular comparative forms. Ana qara. Ba'zi sifatlarimiz hamda ravishlarimiz noto'g'ri ravish shakliga egadir. Bular xuddi o'zakda o'zgarib ketadi, noto'g'ri fe'llar kabi. Noto'g'ri fe'llarimiz o'zakda o'zgaradi-ku, fe'llarimiz, ravishlarimiz xuddi shunday ekan. Kecha test o'tgan sizlar bilan good well-ki nima bo'ladi? Better bo'ladi. The garden looks better since you tidied it up. Bog' sen uni saranjon sarishta qilganingdan keyin yaxshiroq ko'rinib qoldi. Qiyosiy daraja good-ki bilan mana better bo'ldi. Well-ki. Bad badly-niki worse bo'ldi qiyosiy darajada. Orttirma daraja worst bo'ladi. Orttirma darajada ko'ramiz. Buniki best bo'ladi. How is your headache? Better. It's worse. Seni bosh og'rig'ing qanday, yaxshimi deyapti? Yo'q, yomonroq. Roqni beradi mana. O'z ko'rsatib qo'ygan strelka bilan oson. Far further yoki farther. Bu asl ma'noli joyiga nisbatan uzunroq ma'nosini beradi. It's long walk from here to park. Further than I thought. Bu yer ya'ni parkka bu yerdan uzoq yurish kerak. Ya'ni men kutganimga qaraganda uzunroq, uzoqroq ma'nosida. Not that further, not but not farther also means more and additional. Further shuningdek yana boshqa ma'noga ega ekan. Bular ko'proq qo'shimcha ravishdagi teng bo'lib kelar ekan. Farther emas, further deyapti. Let me know if you hear any further news. Agar sen qo'shimcha ravishda yana ko'proq yangiliklar eshitsang meni xabardor et mana. Any more news ko'ryapsizmi? Farzar joylarga nisbatan asosan. Farzar ikkalasiga ham ketaveradi. Yana bitta qo'shimcha ma'nosi additional ma'nosi bor. Comparative to bo'lsa much better, any better. Past qarang. Ey, much a lot past comparative. Before comparatives you can use. En qiyosiy darajalarimiz oldidan uni kuchaytirish uchun much bilan a lot kelishi mumkin ekan. Qarang. Much, a lot, far, a bit, a little, slightly. Laram kelishi mumkin bularni yozib yodlab qo'yasiz. Oltitagina ekan. I felt ill early, but I feel much better now. Men avvaliga biroz o'zimni kasal his qildim, ammo hozir ko'proq yaxshiroq his qilyapman. Ko'proq yaxshiroq. Much ko'p yaxshiroq desak ham bo'ladi. Endi roq bilan qiyosiy darajani bildirib tarjima qilishimiz kerak. Do not go by train, it's a lot more expensive or much more expensive. Poyezda juda ko'p yurmang. U juda ko'p, ya'ni ko'proq qimmatroqdir ma'nosida. Be any no plus comparative. Endi any bilan no ga qiyosiy daraja qo'shilish. You can use any and no comparative mana. Any longer, no bigger. I have waited long enough. I am not willing waiting any longer. Equal, not even a little longer. Men yetarlicha uzoq vaqt kutdim. Men ortiq kutmayman. Ya'ni ortiq kutmayapman ma'nosi any longer. Buni oldin sizlar bilib o'tganmiz any longer, any more kabi. We expected bu qolgan hammasi xuddi shunaqa bir misol. Qiyin emas. Better and better, more and more. Yana ham kuchaytirish uchun qiyosiy darajalarimizni takrorlash orqali yasashimiz kerak ekan. Mana o'rtaga ends va bog'lovchi keladi. We repeat comparative better and better to say that something changes continuously. Biz qiyosiy darajani takrorlaymiz biror narsa doimiy ravishda o'zgarsa. Your English is improving. It's getting better and better. Sizning ingliz tiling rivojlanyapti, ya'ni o'sayapti. Yaxshi va yaxshi, ya'ni davomiyligi bor.
Says, city has grown fast in recent years. Şehir yakın yıllar içinde tez üstü. Tez ve tez. Yani katta ve katta manosta. Katta ve katta böyle yaptı manosta. You can say the sooner the better. The more the better. What time shall we leave? Kaçan biz cüneyimiz. So sooner the better. As soon as possible. Mana. Kaçan cüneyimiz ise kançalık tez bolsa şunca yaş. Bu nima degan desa? Ana bu birinchisi ana tarjima qilganimizda birinchisi tarjima qilamiz, keyin ikkinchi qismini, keyingi qismini keyin tarjima, ya'ni qanchalik tez bo'lsa shuncha yaxshi. As soon as possible imkon qadar tez ma'nosiga keting. Bu osonchalar qiyin emas. We also use there to say that one thing depends on another. There'ni ya'ni aytishimiz uchun foydalanamiz biror narsa boshqa bir narsaga bog'liq bo'lgan paytda. The sooner we leave, the earlier we will arrive. Think? If we leave sooner, we will arrive earlier. Biz qanchalik tez jo'nasak, darhol jo'nasak, shunchalik erta yetib boramiz bu narsada. Qanchalik shunchalik deb beradi. Qanchalik yosh bo'lsang, shunchalik tez o'rganasan. Qanchalik mehmonxona qimmat bo'lsa, shunchalik xizmat yaxshi bo'ladi. Men o'ylagan reja qanchalik ko'p bo'lsa, sen uni yaxshiroq yaxshi ko'rasan ma'nosida. Ya'ni reja haqida qanchalik ko'p o'ylasam, kam uni yaxshi ko'rib boryapman deymiz-ku. Uni older and elder. Buni farqini qarang. The comparative of old is older. Old mana yoshi katta, qarini qiyosiy darajasi older bilan yasaladi. David looks older than he really is. David u asliga qaraganda kattaroq ko'rinadi. Tashqi ko'rinishi albatta looks elder deyolmaymiz. Elder deyolmaymiz. We use elder only when we talk about people in a family, my elder sister, their elder son. You can also use older. Siz elderdan oilangizdagi, ya'ni biror bir oilada odamlar haqida suhbatlashganimizda misol uchun meni katta opam, meni katta o'g'lim singari elder kattani beradi. Yoshga nisbatan elder ishlatmaymiz. Mana older bor o'zi. My elder sister is a TV producer. Meni katta opam televizor prodyuseri bo'lib ishlaydi. Bo'l prodyuseri desak ham bo'ladi. But we do not say that somebody is elder. Ammo biz somebody is elder deya olmaymiz. Older my sister is older than me. Uni yoshini taqqoslaganimiz older deb ishlatamiz. Xo'sh, endi uchinchisi. Study this example situation. Mana Sara 20 million, Joe 15 million, David 10 million. Xo'sh, misollarni ko'ramiz endi. Sara, John and David are all very rich. Sara, Joe, David hammasi ham juda boy. Sara has 20 million dollar. Joe has 15 million dollar. And David has 10 million dollar. Qarang, Sarani buni aytdim qancha puli borligini. Joe is rich. Joe boy deyapman. O'rtadagi Joe 15 million bo'ladigan bo'lsa boy, ha? Xo'sh, he is richer than David. Davidga qaraganda boyroq. Tarjima qarang, qora harflarni berilgan boyroq. Haqiqatda 5 million puli ko'proq bunga Davidga qaraganda. O'sha yerda taqqoslash bor. Davidga qaraganda boyroq. But he isn't as rich as Sarah. Ammo Sara kabi boy emas. Endi qara, as kelib, bu ham Sara dek deb beradi. Bu ham qiyosiy darajaga bog'liqligi bor. As o'rtasida oddiy daraja, sifat oddiy darajasi keladi, lekin tarjimada qiyoslab beramiz. Dek deb tarjimasi dek ma'nosi. Sara dek u boy emas ma'nosida. Mana Sara is richer than he is. Unga qaraganda Sara boyroqqa teng. Ko'rasizlar, bu yerda richer yoki the richest deb ishlata olmaymiz. Orttirma darajani ham qiyosiy darajani ham oddiy darajalarga sifat kelishi kerak. Sharti o'shani. Some more examples of not as as. Ya'ni inkori as-dan oldin not keladi. Jack isn't as old as he looks. Equal he looks older than he is. Mana Jack u ko'ringanidek qarri emas.
tagidagini bir xil o'qib o'tirmaymiz, oson. You can also say not so as. Xuddi tepadagi mana not as is kabi so as ham ishlatishingiz mumkin. Ma'noda farqi yo'q. Ma'noda farqi yo'q, qaytaraman. Faqat strukturada farqi bor. It's not warm but it is not so old as yesterday. Alaqmas kun ob-havo haqida. Alaqmas, ammo kechagidek sovuq bo'lmadi ma'nosida. Kechagidek sovuq emas, dek ko'rasiz. Okay, Martin, as is. Less than is similar to not as is. Ya'ni less than o'xshash. Nimaga o'xshash desa, not as is ga o'xshash yoki not so as ga o'xshash. I spent less money than you. Senga qaraganda kam pul sarfladim. Teng bo'lar. I didn't spend as much money as you. Sendek ko'p pul sarflamadimga teng mana. Not kelgan. Less bilan less to'g'riga not ikkalasi mana. B. We also use as but not so as in positive sentence and in questions. Rationing as-as-di, ammo so as-di emas. Savollarda va pozitiv gaplarimizda ishlatamiz. I'm sorry, I'm late. Men kechiring, men kechikdim. I got here as fast as I could. Men imkoni qadar tez-tez bu yerga yetib keldim. There is plenty of food. You can have as much as you want. Juda ko'p ovqat bor. Siz xohlaganingizcha, ya'ni xohlaganingizcha ko'p yeyishingiz, ya'ni unga ega bo'lishingiz mumkin. Also twice as is, three times as is. Xo'sh, endi marta, ya'ni darajasini yana ham ko'rsatishimiz uchun twice, ikki marta, three times, uch marta deb as isga qo'shib ishlatamiz. Petrol is twice as expensive as it was a few years ago. Benzin bir necha yillar avvallaridek qimmat emas. Buni tarjimasi esa 2 marta qimmat emas, tepadan tarjimas. Ularni uylari bizniki kabi 3 marotaba katta ma'nosida. Yoki 3 times the size, o'lchami haqida gapirgan uchun the size desak ham bo'ladi. See, we say the same is. The same like deyolmaysiz, like must is kerak aynan. Chunki like bilan is dek ma'nosida sinonim ishlatishingiz mumkin, alohida. Lekin the same bilan kelganda is ishlatamiz. Laura's salary is the same as mine. Laura'nın maaşı menikidek bir xil. Ko'ryapsiz. Yoki the same salary as me. Mening maaşımdek struktura har xil, ma'no bir xil. D, then me, then I am. Zendan keyin kishilik olmoshlarini obyektiv kelishigini qo'yishingiz mumkin to'g'ridan. To'g'ri. Keyin bu yoqda kishilik olmoshlarini o'zini ham qo'yishingiz mumkin. You can say you are taller than me. Sen menga qaraganda uzunroqsan bo'lsa. You are taller than I am deysangiz ham noto'g'ri emas. Yasalish har xil faqat. Ma'no bir xil. Endi mana superlativ, ya'ni qiyosiy daraja. Uzr, qiyosiy emas, orttirma daraja bu. O'zbek tilidagi eng deymiz-ku. The longest bo'lsa, eng uzun. The most enjoyable, eng rohatlanarli. Hey, look at this example. Bu misollarga qarang. What is the longest river in the world? Dunyoda eng katta, eng uzun daryo qaysi? What was the most enjoyable holiday you have had? Sen hech nima ega bo'lgan eng ajoyib ta'tiling qaysi? Longest and most enjoyable are superlative. Bular mana orttirma darajalar ekan, qora harf bilan bergan. Orttirib, bo'rttirib ko'rsatadi. O'z nomi bilan orttiradi, bo'rttiradi bular. The superlative forms is easiest or most in general. Mana orttirma daraja shakllari easiest hamda most umumolganda. Qiyosiyda qanaqa edi desak, ear edi, ya'ni er edi. Most o'rniga more edi. Biz mana easiestdan qisqa bo'lgan so'zlar uchun mostdan esa uzunroq bu so'zlardan foydalanamiz. Xuddi qoidaniga qiyosiga o'xshash. Bir bo'g'in bo'lsa east, birdan oshiq bo'g'in bo'lsa most. Long mana ko'proq misol. Longest, hottest, easiest, hardest kabi. Most famous, most boring, most enjoyable, most difficult. A few superlative forms are irregular. Bir necha orttirma darajalarimiz noto'g'ridir. Ya'ni biz uni ko'rdik boya qiyosini, ya'ni good
Buni qiyosiy darajasi better edi. Endi orttirma darajasi best bo'lar ekan. Bad, worst, worse, worst. Ikkalasi worst edi, endi bu worst bo'ldi. Tsa bo'ldi. Far, further yoki farthest. The rules are the same as those for comparative. Qarang, xuddi mana. Qoidalar qiyosiy darajadagidek bir xil. 105-ga qarang debdi, qarab o'tirmaymiz. Biz uni o'tib bo'ldik allaqachon. B. We normally use the or my, your, we superlative. A superlative. Xo'sh. Biz odatda zeni artikli yoki mana egalik olmoshlarini qiyosiy daraja bilan ishlatamiz aka. Yesterday was the hottest day of the year. Kecha yilning eng issiq kuni bo'ldi. The Louvre in Paris is one of the most famous museums in the world. Louvre Parijda dunyodagi, ya'ni Parijdagi Louvre dunyodagi eng mashhur muzeylardan biri. She is really nice, one of the nicest people I know. Sen juda yaxshisan. Ya'ni men biladigan odamlarda eng yaxshi birisan ma'nosida. Compare the superlative and the comparative. Qiyosiy ortimani taqqoslang. This hotel is the cheapest in town. Superlative. It is cheaper than all the others in town. Comparative. Birinchisi demak ortimma daraja. Tarjimasi qanday bo'ladi qarang. Bu mehmonxona shahardagi eng chip arzon, eng arzonidir. Endi orttirma darajasi qarang, sal ortib ko'rsa. Qiyosiy darajasi, komparativ qiyosiy darajasi. Xo'sh, shaharda hamma mehmonxonalarga qaraganda bunisi arzonroq, roqni beryapti. Men uchratgan kishilarning eng sabrlisi. Tagidagi esa u menga qaraganda ko'proq sabrliroq qiyosiy darajaga kelsin. See oldest, eldest. The superlative of old is oldest. Xo'sh, old yoshga nisbatan ishlatgan old qari, yosh kattamizni orttirma darajasi oldest yasalar ekan. Mana the church is oldest building in the town. Mana cherkov shahardagi cherkov eng nima desa eski nima binolarda oltin eski ham bo'lib keladi. Qari odamlarga qari bo'lsa eski binolarga nisbatan narsalarga nisbatan ham ishlatiladi. Xo'sh. Not eldest mana. We also eldest only we talk about biz uni o'tdik. Oiladagi odamlar haqida suhbatlashganimiz eldest ishlatamiz. Their eldest son is years old bo'lsa. Yoki mana their oldest son. Ularning eng katta o'g'li 13 yoshda. Mana sen oilangdagi eng kattasimisan desa eldest mana oiladagi bir kishini ta'riflash ma'nosida eldest ishlatiladi. The eldest. D. After superlatives we normally use in which place? Qarang, joylar bilan biz odatda qiyosiy umuman mana orttirma darajalarimizdan keyin biz odatda in predlogini joylar bilan ishlatamiz. What is the longest river in the world? Mana qora harf bilan berdim. Dunyodagi eng uzun daryo nima? Ya'ni qaysi ma'nosida? We also use in for organizations and group of people. Biz shuningdek tashkilotlar hamda odamlar guruhi uchun ham indi foydalanamiz. Who is the youngest student in the class? Sinfingizda eng yosh o'quvchi kim? For a period of time, the year we normally of. Year, umuman vaqtni oraliq, vaqti davomiyligi uchun esa of'dan foydalanamiz. Yesterday was the hottest day of the year. Kecha yilda eng issiq kuni bo'ldi. Sizda hayotingizdagi eng baxtli kun qaysi bo'lgan? Nima bo'lgan ma'nosida? E. We often use present perfect I have done after the superlative. See also unit buni nima qildik? Biz mana odatda present perfectdan
foydalanamiz qiyo orttirma darajadan keyin. Mana what is the most important decision you have ever made? Mana ana shuningiz xuddi o'zi present perfect hozirgi tugallangan oddiy. Bundan oldin esa mana orttirma daraja kelyapti. Sizning eng muhim qaroringiz qaysi? Siz hech anima you have ever made. Siz avvallari qabul qilgan qaroringiz. Yoki mana ancha vaqt davomida siz ega bo'lgan eng yaxshi ta'tilingiz qaysi? Xo'sh, word order. Ya'ni bu 109-yunitimiz endi so'zlash, so'zlarni joylash tartibi. Birinchisi qanday bo'lar ekan? Birinchi fe'l kelar ekan. Fe'l kelishida endi masalan bu mavzuda fe'l kelgan, obyekt to'ldiruvchi, joy, vaqt. Xo'sh, ketdik. A word plus object. The verb and object normally go together. Mana qarang, fe'l bilan to'ldiruvchi odatda birga keladi. Biz odatda ularni o'rtasiga boshqa so'zlarni qo'ymaymiz. Mana xuddi qo'ymaymiz-da. Verb mana ular bo'lsa, object mana ular, boshqa so'zlar qo'yilmaydi. Endi ega keladi fe'ldan oldin. I like my job very much. Men ishimni mana to'ldiruvchi meni juda yaxshi ko'raman. I like very much. Not man. I like very much the almost. Men keyin to'ldiruvchi kerak deyapti. Our guide spoke English. Bizning gidimiz ingliz tilida ravon gaplasha olar edi. Spoke fluently English deya olmaymiz. Keyin u oxirdan ravishlar, keyin gapni ikkinchi darajali bo'laklar to'ldiruvchidan keyin kelar albatta. Bu oson. Two more examples. I lost my money and I also lost my passport. Men hamma pulimni yo'qotgan edim, men shuningdek pasportimni ham yo'qotdim. Not I lost my passport deya olmaysiz qarang. Birinchi I also kerak deyapti. Xo'sh, be, place, joylagan. The verb and place where normally go together. Xo'sh, fe'l bilan joylar birga keladi deyapti. Odatda. Go home, live in a city, walk to work. If the verb has an object, the order is. Agar to'ldiruvchi kelsa, to'ldiruvchi vazifasi o'z-o'zigicha qarayapti mana. We took the children to the zoo. Biz bolalarni zooparkga olib bordik. Mana joy. Do not put anything on the table. Stol ustiga hech narsani qo'ymang. Maktabda ingliz tilini o'rgandingmi? Ma'nosida. See, time. Normally time when, how often, how long goes after place. Joylar odatda vaqt. Ular, ya'ni vaqtlar joylardan keyin keladi. Misol, mana vaqt, joy. Joydan keyin kelyapti vaqt ko'rsatkichi, ya'ni ravishlar. Qaytaro ishlari keyin kelarkan gapni oxirida. Ben walks to work every morning. Not every morning to walk. Ben ishga piyoda boradi har tongda. Ben har tongda ishga piyoda boradi ma'nosida. I am going to Paris on Monday. Men Parijga dushanbada boryapman. Men dushanbada Parijga boryapman. Umumiy xususiy ma'noni ko'ryapsiz. Farqi yo'q lekin. They have lived in the same house for a long time. Ular bir xil uyda juda ancha vaqtdan ancha vaqt davomida yashashadi. Ular xuddi bir xil, ular ancha vaqt davomida xuddi shu uyda yashashadi. Ma'no bir xil, yasalish har xil. Sometimes we put time at the beginning of the sentence. Ba'zida esa vaqtni gapni oxirida emas, boshida qo'yamiz. Mana on Monday after the party kabi. On Monday I am going to Paris. Men dushanbada Parijga boryapman. Sometimes words, ba'zi vaqt ko'rsatkich so'zlari, for example, always, never, usually go with verb in the middle of the sentence. Bular mana bu always, never, usuallylar fe'l bilan gaplarni o'rtasida keladi, deyapti. Bu unitimiz esa fe'llar bilan ravishlarni kelish. A some adverbs for example, always, also, probably go with the verb in the middle of a sentence. Ba'zi ravishlarimiz, misol uchun har doim, shuningdek, ehtimol, ha? Gapimiz o'rtasida fe'llar bilan keladi. Mana Emily always drives to work. Emily har doim ishga mashina haydab boradi. We were talking very tired and we were also hungry. Biz o'zimizni charchagan his qilyapmiz. Biz shuningdek ochmiz. Mana. Ya'ni to be dan keyin asosiy fe'ldan oldim. Hali yana bu pastda berib ketgan bo'lishi kerak bularni to'liq.
Be if the verb is one word, drives, cooked, the adverb goes before the verb. Mana. Agar fe'limiz bitta so'z bo'lsa, drive, cooked kabida, ravishimiz fe'ldan keyin keladi. Yeah, before oldin keladi, uzr. Ravish fe'ldan keyin, ravish fe'ldan oldin, egadan keyin keladi. Agar fe'limiz bitta bo'lsa, ya'ni asosiy fe'limiz o'zi bo'lsa. Emily yoki Emily always drives to work. I almost tell as I long down the start. Mana. I cleaned the house and also cooked the dinner. Men uyini tozaladim va shuningdek kechki ovqatni pishirdim mana. Note that these adverbs always usually also etc go before have to. Bularimiz esa have to dan keyin kelar ekan. Uzr, yana keyin dedim. Before oldin kelar. Joe never phones me. Joe hech qachon menga telefon qilmaydi. I always have to phone him. Men har doim unga telefon qilishga, meni har doim telefon qilishimga to'g'ri keladi. Not I have always two phone deyolmaysiz. Ya'ni asosiy fe'lmi undan oldinga keladi ravishlar. Ko'makchi fe'l kelsa mana ko'makchilar endi kelyapmiz. But adverbs go after mana. To be dan keyin kelar ekan. Yordamchi fe'llardan keyin keladi. Ya'ni to be ni olaylik hozircha. We were feeling very tired. We're also hungry. To be dan keyin keldi bular. Asosiy fe'l bo'lganda undan oldin kelardi. See if the verb is two or more words, for example, can remember, will be cancelled. The adverb usually goes after the first verb. Fe'limiz ikkita yoki uchta so'z bo'lsa, misol uchun can remember mana yordamchi fe'llar bilan kelsa-da, will be cancelled kabi. Majhullar bilan kelib, ikkitadan yoki undan oshiq fe'llar bilan kelsa, ravishimiz qachon kelar ekan? Ravishimiz birinchi fe'ldan keyin kelar ekan. Ya'ni ikkita fe'l o'rtasida deb yodlab qolsak, yaxshi, osonroq bo'ladi. I can never remember her job. Men uni ishini hech esa olmadim. Claire doesn't usually drive to work. Claire ishga odatda mashina haydab bormaydi. Shunaqa gaplar o'rtada keladi. You are always being very kind of me. Bilan xuddi shunaqa. No, that probably goes before a negative. Yodda tutingki, probably ravishi negativdan oldin keladi. Mana negativdan birinchi egadan keyin keladi desa deb yodlab qolsak ham bo'ladi, notdan oldin keladi desa ham bo'ladi. I probably will not see you. Men ehtimol seni ko'rmayman yoki I will probably not see you. Ma'nosi bir xil. Keyin mana agar fe'limiz ikkita bo'lsa, o'rtada keladi. Notdan oldin albatta probably. Probably sal o'shanaqa farqi bor, mut tomoni bor, e'tibor berasiz bunga. We also use all and both with the verb in the middle of a sentence. Biz all bilan both-ni gapimiz o'rtasida fe'l bilan ishlatamiz. Misol mana, we all felt ill after the meal. Biz hammamiz ovqatdan so'ng o'zimizni yomon his qildik. Kasal his qildik. My parents are both teachers. Meni ota-onalarim ikkalasi ham o'qituvchilardir. Sara hamda Jane ish uchun ikkalasi ham apply ariza rezyume topshirgan edi ma'nosida. Sometimes we use is, will, did etc instead of repeating part of a sentence. See unit 51st. Ba'zida qarang. Men bu yordamchi, ya'ni ko'makchi fe'llarimizdan foydalanamiz. Birinchi gapimizni takroriy qismini o'rniga, takrorlashni qism o'rniga. Misol, Tom says he isn't clever. Tom aytadi, u aqlli emas. But I think he is. Menimcha u aqlli emas-da buni. Ikkinchi qism takrorlanmasligi uchun to be ni o'zini foydalanamiz. He is clever, clever tushib qolgan sifat. Mana buni o'rniga teng. Ko'makchi fe'llarimiz o'zini qo'yganimiz ma'qul deyapti. When we do not this, we put always never before it. Fe'llardan oldin always bilan neverni qo'yamiz. Qachonki biz buni bajarganimizda. He always says he will not be late, but he always is. U har doim aytadi, endi kechga qolmayman deb, ammo har doim kechga qoladi. He always is. Desak ham baribir
Late koysak hem koymasak hem bular. Bu şunak. I have never done it and I never will. Men onu hiç bacarmaganman, hiç kaçan onu kılmayman hamman usta. 111. Still anymore yet already bosa. Still hamon hala hanuz manosida. Anymore artık. Yet hali gapda oxirida inkor gaplarda ishlatiladi asosan. Hamda present perfect signal sözü already allaqachon. A. We use still to say that a situation or action is continuing. It hasn't changed or stopped. Biz stilldan vaziyat yoki harakat hali hamon davom etayotganligini aytganimizda ishlatamiz. O'sha narsa hali o'zgargani yo'q, hali to'xtagani yo'q. It is 10 o'clock and Joe is still in bed. Soat 10 bo'ldi, Joe hali hamon yotoqda. When I went to bed, Chris was still working. Qachonki men yotoqqa borganimda, Chris, ya'ni yotmoqchi bo'lganimda, Chris hamon ishlayotgan. Still also means in spite of this. Still de ikkinchi ma'nosi, buni o'rniga ma'nosida ham kelar ekan. Misol uchun, he has everything he needs. U ehtiyoj bor hamma narsaga ega bo'lgan. But he is still unhappy. U hamon u buni o'rniga baxtsizdir ma'nosida. Ega bo'lganini, u hamma narsaga ega bo'lganini o'rniga baxtsizdir. Still usually goes in the middle of the sentence with verb. Still odatda gapimiz o'rtasida fe'llar bilan birga keladi. Mana tepada ko'rdik, fe'llarni birga keladi. We use not anymore and no not any longer to say that a situation has changed. Biz mana bunaqa not anymore kabi yoki not any longer da biror bir vaziyat o'zgarganini aytishimiz uchun ishlatamiz. Any borligi not inkor gaplarda any ishlatilgan. Not borligi uchun mana yana anymore, any longer. Anymore and any longer go at the end of sentence. Anymore bilan any longer gapimiz oxirida keladi. Lucy doesn't work here anymore. Lucy ortiq, mana anymore degan ortiq degan. Boshqa degan. Ortiq bu yerda ishlamaydi. She left last month. U o'tgan oy tark etdi. Lucy doesn't work here anymore. Lucy ortiq ishlamaydi bu yerda. Ma'nosi qanday? Ikkalasi bir xil. Ko'ryapsiz. Any longer, no longer. Bilmaymiz, you can write any more two words. Or anymore. Siz farqi yo'q. Qo'shib ikkita söz. Yoki bitta qilib ishlatishingiz mumkin. You can also no longer goes into me. Gap to'rtasida no longer da ham ishlatishingiz mumkin. Lucy no longer works here. Ma'nosi bir xil. Struktura har xil. No longer, anymore, not anymore, not any longer. Farqi yo'q, ma'no bir xil. We do not usually use no more in this way. Bu yo'lda no more deb ishlatishimiz mumkin ekan mana. We are no longer friends. Biz artık dostlar emasmiz. Bu ham artık boshqa ma'noni beradi. Compare still and not in anymore. Sally still works here. Sally hamon bu yerda ishlaydi. But Lucy doesn't work anymore. Ammo Lucy artık bu yerda ishlamaydi. Still mana hali hanuz degan ma'noni berdilar. Anymore artık degan ma'noni berdilar. See, we use yet mainly in the negative sentence. Yetti asosan inkor gaplarda ishlatamiz. He isn't here yet and questions va savol gaplarda is he here yet? U hali bu ham hali deb tarjima qilinadi bu yerdami? Yet equal until now. Hozirgacha ma'nosidagi teng bu yerda qarang, haligacha hanuz deymiz-ku. Shows bu ko'rsatadiki, gapiruvchi biror narsa sodir bo'lishini kutadi. Speaker expect, ya'ni kutadi biror narsani sodir bo'lishi. Hanuz bo'lgandan keyin kutadi-da biror ish. Yet usually goes at the end of a sentence. Yet odatda gapni oxirida keladi. It's 10 o'clock and Joe isn't here yet. Soat 10 bo'ldi, Joe hali kelmadi. Hozirgacha kelmadi. Yeting, hali stilga ma'no jihatdan o'xshab ketadi, lekin bu hozirgacha. Ozgina 10% mi 5% farqi bor. Ammo yasalishida, ishlatilishida farq bor. Ya'ni still darak gaplarda bo'lsa, bu darak hamda inkor gaplarda gapni oxirida keladi mana. Ya'ni haligacha kelmadi. Ya'ni speaker Joe'ni kelishini kutyapti. Soat 10 bo'lib qo'ydi, u hali kelmadi. Ya'ni mana qoida. Speaker biror narsa sodir bo'lishini kutganda 7 dan foydalanamiz degan. Mana shu qoidani isbotlab misol kelgan. Have you decided what to do yet?
Nima ish qilishni qaror qildingmi? Ya'ni biror qarorga kel, men seni kutyapman ma'nosida. We often use yet with present perfect. Present perfect boya aytdim-ku, present perfect signal so'zi birga keladi gapni oxirida. 7-likda allaqachon sizlar bilan ko'rib o'tganmiz buni. Compare yet and still. Xo'p, endi taqqoslaymiz. Mike lost his job 6 months ago and is still unemployed. Mike o'zining ishini 6 oy oldin yo'qotgan edi. U hamon ishsiz, unemployed ishsiz degan. Mike lost his job now and 6 months ago and hasn't found another job yet. Mike o'z ishini 6 oy oldin yo'qotgan edi. U boshqa ishni hali topmadi. Topish kerak, biror kimni kutib gapiruvchi topishini kutyapti. Qoida shunaqa, 7 qoidasi shunaqa. Is it still raining? Yomg'ir yog'ayaptimi? Has it stopped raining yet? Hali yomg'ir to'xtamadimi ma'nosida? To'xtash kerak edi-ku deb. Still is also possible in negative sentence before the negative. Still inkor gaplarda ehtimoli bor ishlatilishi mumkin deyapti. Negativdan oldin faqat. She said she would be here in an hour ago. She still hasn't come. U mana bir soat oldin bu yerda bo'lishi kerak edi. U hamon kelmadi ma'nosida. Mana bu she hasn't come yetga o'xshash. But still not shows a stronger feeling of surprise. Ammo mana hayratni ham sabrsizlikning kuchliroq hissini ko'rsatib beradi still not. Still not sal hayratni sabrsizlikni o'ta kuchliligini isbotlab beradi kerak. D. We use already to say that something happened sooner than expected. Biz already da ishlatamiz biror narsa biz kutganimizga qaraganda allaqachon sodir bo'lgan paytda. Tarjima ham allaqachon. What time is Sue leaving? Sue qachon jo'nayapti? She has already left. U allaqachon jo'nadi. Already mana present perfect signal so'zi, perfect past signal so'zi ham. Shall I tell Joe what happened or do he already know? Joe'ga aytaymi nima sodir bo'lganini yoki u allaqachon biladimi ma'nosida. Already usually goes in the middle of a sentence or its ends. Already gapimiz o'rtasida yoki gapni oxirida keladi. Mana she is already left. U allaqachon jo'nadi. She left already desak ham bo'ladi. Xo'sh, endi even. Hatto garchi ma'nolarini beradi. Hey, study this example situation. Bu misol vaziyatni. Tina loves watching TV. Tina televizor ko'rishni yaxshi ko'radi. She has a television in every room of the house, even the bedroom. Qarang. U yaxshi ko'rganligidan qarang. Uyida hamma xonasida televizor bor. Hattoki yuvinish xonasida ham. Mana rasmda ko'rsatib qo'ygan. We also we use even to say that something is unusual or surprising. It is not usual to have a television in the bedroom. Qarang. Biz odatda biz even da ishlatamiz. Aytishligimiz uchun nimani desak, biror narsa noodatiy, ya'ni hayratga sazovor bo'lgan. Ya'ni biz evendan noodatiy narsalarni aytishimiz uchun foydalanamiz. It is not usual to have a television. Bu deyapti, ya'ni yuvinish xonasida televizor borligi odat tusiga kirmagan deyapti. Bu noodatiy bo'lgandan keyin evendni ishlatgan. Some more examples. These pictures are really awful. Even I take better pictures than this. Bu rasmlar juda dahshatli. Hattoki men yaxshiroq bir rasmni bunga qaraganda men bir yaxshiroq rasmni chiza olaman, ya'ni yaxshiroq rasm ola olaman ma'nosida. Hatto he always wears a coat even in hot weather. U har doim mana palto kiyadi. Hattoki issiq ob-havoda ham. Hattoki aql bovar qilmaydi. O'shanday holatlarda hatto ma'nosida even keladi. B. You can use even with a verb in the middle of a sentence. C unit. Qarang. Buni allaqachon ko'rib qo'yganmiz. Xo'sh. Siz evendan foydalana olasiz gapimiz o'rtasida fe'llar bilan. Laura has traveled all over the world. She's even been to the Antarctic.
Laura dünya bütün dünya boyu sayohat qildi. Yani qilgan ma'nosida. U hatto ki Antarktida'da ham bo'lgan yo'q. They are rich. They even have their own private jet. Ular juda boy. Ularni hatto shaxsiy samolyoti, jet samolyoti ham bor ma'nosida. You can use even with a negative. Xo'sh, inkor bilan ishlatishingiz mumkin ekan. Xo'sh, I can't cook. I can't even boil an egg. Men pishira olmayman. Hattoki tuxum, bitta bir tuxumni ham qaynata olmayman mana. Ya'ni notdan oldin, notdan keyin kelar ekan. I can't even manas. Bu oson. Xo'sh, see, you can use even plus comparative cheaper more. Ya'ni qiyosiy darajani qo'shib ishlatishingiz mumkin. I got up very early, men erta turdim. But Jack got up even early. Ammo Jack ham hattoki erta turdi ma'nosi bo'ladi-ku uni. Odatda Jack kech turar ekanda, shuncha hattoki deb hayrat bilan aytyapti. The even so, even when, even if. Xo'sh, endi birga kelish. We use even so, even when, even if plus subject verb. Xo'sh, mana shunaqa strukturada ishlatamiz ekan. Ega keyin kesim kelar ekan, gapni boshida kelar. Even though Tina can't drive, she has a car. Garchi Tina hayda olmasa-da, u mashinaga ega. Ko'rasizmi, garchi ma'nosida. He never shouts even when she's angry. U hech qachon baqirmaydi, hattoki u jahl chiqqan paytda ham. We do not use even plus subjective verb. Biz mana even o'zini ega kesim qilib ishlata olmaymiz. Faqat oldin kelish kerak. Even though, even when, even if kabi. Even though she can drive, I will call it. Compare even if and even. Taqqoslaymiz endi even bilan even if. It's dangerous to swim here. Even if you are a strong swimmer. But not even you are. Bu yerda suzish xavfli. Hattoki sen juda ya'ni kuchli bir suzuvchi bo'lsang ham. Hattoki even if ma'nosi. Even though ishlatolmaymiz deyapti. The river is dangerous. Daryo xavfli. Even for strong swimmers. Hatto kuchli suzuvchilar uchun ham. Compare even if taqozim. We are going to the beach tomorrow. It doesn't matter what the weather is like. Biz ertaga qirg'oqqa, ya'ni sohilga suzishga boryapmiz. Sohilga borayapmiz. Ahamiyati yo'q ob-havo qanday bo'lishida. We are going even if the weather is bad. Biz borayapmiz. Garchi ob-havo yomon bo'lsa-da. Bu-chi, bu. Biz ertaga qirg'oqqa borishni xohlaymiz. Ammo agar ob-havo yomon bo'lsa, biz bormaymiz ma'nosida. If agar ma'nosi bor, even if bilasiz buni o'tdik. Testimiz 10-dan the team o'ndi ko'rdik. I know the prime minister now bo'lgandan keyin ravish kerak bizga well the job bo'ladi. And life in New York is very sifat kerak New York life can nisbatan exciting bo'ladi. New Yorkda hayot maroqlidir. The teacher was o'qituvchiga nisbatan annoyed bo'ladi odamga nisbatan. Qachonki hech kim uyga vazifani qilmaganida o'qituvchi jahli chiqqan edi. As a game, sifatlarni ko'rdik, ed bilan, ing bilan tugaydigan. Narsalarga bo'lsa ing li, shaxslar uchun bo'lsa ed li deganmiz. The game of tennis was very tennis o'yini juda tiring, tennis o'yiniga nisbatan tiring bo'ladi, tayriqmas. They are readers bo'lganiga sifat kerak bizga. Slow readers, they read endi ravish kerak B bo'ladi. Nimaga hardly emas dedik? Mana bizda biz ham sifat ham ravishlarimiz bor edi. LY qo'shmasak ham bular hardly ta. Hardly ma'nosi o'zgarib ketadi. Agar hardly qo'ysak, deyarli bazor bo'lib ketadi bizga ravish kerak. Ular hard, zo'rga o'xshadi ma'nosida. Zo'rga ravishi hard bo'ladi. I turned around. Men o'girildim. Turnedga nisbatan ravish kerak immediately. Because there was a shot, ovoz, baqiriq bo'lgandan keyin sifat kerak, saddim, ajob bo'ladi bu. Are you kishilarga nisbatan bored bo'ladi? Or is this book
boring qaysi bo'ldi shunda de javob bo'ladi kishilarga bored narsalarga boring I am in the Mexican culture I am interesting bo'ladi yo uzr I am interested bo'ladi interesting shaxs bo'lgandan keyin because it is exciting javob B bo'lar ekan be careful ana ba'zi bir bizda qoida o'tganmiz fe'llarimiz bor ular bilan sifat keladi deganmiz ravish emas bularimiz nima edi be get become ha yana nimalar bor edi o'shalar qoidada o'tganmiz sifat kerak be careful test some walk endi bizga ravish kerak walk ajoyib bo'lar ekan quietly jim yur ma'nosida 20 the tv program was so that I felt this televizor programmasiga nisbatan ham uxlab qoldim nisbatan boring ishlatamiz juda zerikarli edi shuning uchun uxlab qoldim hayrat charchatadigan surprising hayratda qoldiradigan endi jahlni chiqaradigan bo'lmasdi javob D bo'ldi